Assalomu alaykum. Bugungi mehmonimiz ko'plaringizga tanish bo'lsa kerak. O'zbekistonlik taniqli tadbirkor Botir Orojonov bugun Londonda studiyamizda bizning mehmonimiz bo'layaptilar. Botirjon, xush kelibsiz Londonga. Qanday maqsadda keldingiz bu yerga? Avval shuni aytib bersangiz. Avvalo Ibrodaga taklif qilganingiz uchun juda katta rahmat. Shu manzilga kelib shu joyda bo'lishdan juda xursandman. BBC da chiqishdan. Londonga kelgan asosiy maqsadimiz O'zbekistonda The Khan Academy degan xalqaro bir образовательный, demak, o'qitish platformasi bor. O'sha Khan Academy'ni o'zbek tiliga lokalizatsiya qilish, ya'ni o'zbek tiliga o'girish proyektini boshlaganmiz. Bu mutlaqo bepul bo'ladi odamlar uchun ishlatishga, ayniqsa bolalar uchun. Khan Academy uni o'sha platformani ishlatgan holda maktab o'quvchilari aniq fanlar, matematika, fizika, ximiya, shunga o'xshagan fanlardan o'zlarini bilimlarini oshirish imkoniyatlari bo'ladi. Ya'ni Khan Academy degan veb-sayt bo'ladi. Ana o'sha yerga kirib, istagan odam, ya'ni bola deymizmi, yoki maktab bolasi, kirib, u yerda dars olishi mumkin. Dars olishi mumkin. Tekinga, mutlaqo tekinga olishi mumkin. Asosiy maqsad shu bolalarga o'qishi dunyo standartlaridagi darajadagi berilayotgan fanlarni o'qitilishi o'zbek tilida yaratib berish imkoniyati. Shu narsani boshlaganmiz. Bu narsaga boshlaganimiz juda katta ish talab qilinadi. Mana Amerikadan o'sha litsenziyani olishga ancha vaqtimiz ketdi. Bu narsani O'zbekistonda registratsiya qilib, nodavlat notijoriy korxona ko'rinishida registratsiyadan o'tdi, ro'yxatdan o'tdi. Endi shu ishni boshlash jarayonida biz hozir boshlashni aniqlashtirdik. Va bilishimcha Londonga kelganingizning sabablaridan bittasi bu shunga moliyaviy ko'makni oshirish. Mana shu proyekt. To'g'ri aytdingiz, shu moliyaviy ko'mak bu xayriya pullar orqali finansirovat qilinayotgan proyekt. Bu shu kungacha men faqat o'zim hisobimdan bu narsani moliyalashtirib kelyapman. Lekin mani o'zim imkoniyatlarim bu darajada hammasini qoplashga imkoniyatim yo'q. Shu sababdan biz chetda yashaydigan shu yurtdoshlarimizga murojaat qildik. Bu narsani Londondan boshlashimizni sababi tasodif bo'lib qoldi desa ham mubolag'a bo'lmaydi. Sababi shu bizga chetdagi imkoniyatlardan birinchi kelgani London bo'ldi. Lekin biz oldindan o'ylab yurgan, bilib yurgan narsam borki, shu O'zbekistondan tashqarida bizani ko'pgina yurtdoshlarimiz, yurtdosh bo'lmasa ham shu O'zbekistonda tug'ilib o'sib, keyinchalik migratsiya qilib ketgan o'zbeklar, O'zbekistonga yordam qilish imkoniyatini izlab yurgan o'zbeklar juda ko'p. Lekin ular bilan ko'pincha gaplashardim, aytishadiki, masalan, men bir kichkina miqdorda imkoniyatim bor, lekin katta miqdorda yordam bera olmayman. Qana qilsam bo'ladi deb yurgan odamlarni ko'p ko'rardim. Menimcha Khan Academy platformasini o'zbek tiliga o'girish shu bizani inisiativamiz shu ko'rinishda shu bizani O'zbekistondan ketgan yoki chetda yashayotgan hamyurtlarimiz uchun yordam berishi juda yaxshi imkoniyat. Sababi bir kichkintay bir ulush orqali uli o'zgilasini shu haqiqiy rivojlanish. Rivojlanish nima? Nimaga rivojlanish? Har bir rivojlanish asosida ta'lim yotadi. Demak, ta'limga qanaqadir o'zini ulushini qo'shib, realni shunda ko'p bo'ladigan proyektga o'zini ulushini qo'shib, shunga men o'zimni bir qismimni qo'shdim degan imkoniyatni olish. Bu haqiqatdan juda qiziq bir loyihaga o'xshayapti. Mana O'zbekistonda ko'p bolalar aytaylik universitetga tayyorlanayotgan bo'lsa, abituriyentlar repetitorga boradi va bunga ortiqcha moliya sarflaydi. Hamma ota-onalar ham bunga imkoniyati yo'q. Mana shu veb-sayt ochilsa, ular shu veb-sayt orqali ma'lum fanlar borasida bilim olishlari mumkin bo'ladi. Qo'shimcha bilim, to'g'rimi? To'g'ri. Qanday fanlar u yerda bor? Boshlanishda bizning asosiy maqsadimiz bu aniq fanlar: matematika, fizika, ximiya, biologiya, programmalashtirish, astronomiya va shunga o'xshagan aniq fanlar. Khan Academy bundan tashqari boshqa fanlarni iloji bo'lsa kirmaydi. Masalan, ijtimoiy bo'lgan fanlar, til yoki tarix, shunga o'xshagan fanlar o'tga qo'shilmaydi. Sababi u asosiy shu aniq fanlarga mo'ljallangan platforma hisoblanadi. Endi Botirjon, birov aytishi mumkin-da, biz bu yerda aravani otdan oldin qo'ymayapmizmi? Chunki ko'p joylarda hali kompyuterning o'zi yo'q. Masalan, chekka o'zingiz ham yurgansiz, chekka viloyatlarda, chekka tumanlarda, maktablarda yoki odamlarning uyida kompyuter yo'q. Bolalarda bunga imkoniyat yo'q. Ular qanday bunga kirishlari mumkin bo'ladi? Qanday foydalanishi mumkin? Endi bilasizmi, siz hozir ko'tarayotgan masala, anaqa ingliz tilida bor-ku, chicken or egg.
situation. Bu nima bo'lishi kerak? Tuxum birinchi bo'l, tovuq bo'lishi kerak birinchi yoki tuxum bo'lishi kerak. Hozir aytsangizki, birinchi hammani kompyuterlashtirishimiz kerak, keyin kontent yaratamiz desak, kontent yaratishdan oldin kompyuter berib qo'ysak, kontent yaratilguncha kompyuterni moralni ustrevach qilib, eskirib qoladi. Kontentni oldindan yaratsak, kompyuter yo'qmikan degan yana fikr bo'ladi. Bu mashqa dilemmani ustida o'tirsa, odam hech narsa qilmasligi mumkin. Lekin mening fikrimki, kimdir bu tomondan trigger bo'lish kerak, ya'ni turtki bo'lish kerak. Turtki, demak, biz o'sha bu turtki qilishimizning asosiy sababi notijoriy turtki qilmoqchimiz, hammaga tekin qilib. Demak, onlayn kontent yaratiladi, onlayn shu darslarni olish imkoniyati mavjud bo'ladi. Keyin ustiga infrastrukturani qancha kengaytirsa, onlaynni o'sha kontentni shunchalik takomillashtirib borish imkoniyatlari yaratiladi. Demak, misol uchun biz boshlanishini boshlab bersak, men ishonchim komilki, Khan Academy's bu yagonagina platforma emas, bundan tashqari boshqa platformalar ham bor. Shunga o'xshash, masalan, programmalashtirish bo'yicha platformalar bor. Bizga bundan tashqari boshqalar chiqishni boshlashdi. Mahalliy platformalar kelib chiqishi imkoniyati mumkin. Shular hammasi nimadandir boshlanishi shart. Shu bizning asosiy maqsadimiz shu platformaga turtki qilib odamlarga yaratib berish va turtki qilganda ham xomaki qilingan mahsulot emas, haqiqatan dunyo standartlariga javob bergan. Bu kunda 180 ta davlatda ishlatilyapti, qana ketsin, 30 dan ortiq tilga tarjima qilingan. Minglab odamlar, millionlab odamlar bundan foydalanishadi. O'zbekistondan ham minglab o'quvchilar ingliz tilida bo'lsa ham shu narsani foydalanib, chet eldagi nufuzli universitetlarga kirish imkoniyatlarini olib kelishadi. Siz menga ko'rsatdingiz, telefoningizda hatto siz o'z farzandlaringizning taraqqiyotini u yerda kuzatib borar ekansiz, ya'ni necha ball oldi, qaysi fanni to'ldirdi, shularni kuzatib borish, ya'ni bunga ota-onalar ham jalb qilinsa bo'ladi, shundaymi? To'ppa to'g'ri aytdingiz, ota-onalar o'z bolasini qay darajada progress qilayotganini doimiy ravishda kuzatish imkoniyati bor. Bundan tashqari o'qituvchilarga ham xuddi shunaqa imkoniyat beriladi. Lekin shu loyihaga kirib kelishimizning asosiy sababi ham biz ham o'zimizni oilamizda ota-ona sifatida buni ko'rganmiz. Ayolim Nigora bilan shu Dubayda yashagan paytimizda bolalarimiz shundan foydalanganini ko'rganda, shu Nigora aytdiki, keling shu narsani o'z betiliga ham o'g'irish o'ylab ko'raylik, bizada uzoq chekka hududlarda yo'q-ku imkoniyat. Bolalarga foydalanishga yaxshi bo'lardi. Qarang, bolalarimiz bir yilda shunaqa katta anaqalarga rezultatlarga erishdi degan narsani aytgandan keyin shu narsani o'ylash boshladim. И шунга кириб келдик. И ҳозирги кунда мен сизга шу кўрсатганимдек, болаларимиз ҳар ҳафта уларнинг анақалари бор, минимални анақа талаб қўйиб қўйганмиз. Ҳар ҳафта олдин соат байиди, ҳозир анақа бўйича белгилаб қўйганмиз, ичидаги баллар йиғишади. Ҳар ҳафта менга мана шунча балл йиғганимни кўрсатиб, отчёт топширишади. Мана ади мана шунасини топширдик дегандан кейин, улар бир ҳафталик анақасини бажарган бўлади. Демак, сизлар репетиторларни ишдан чиқарар экансизлар. Yo'q, endi misol uchun ma'lum bir ko'rinishdagi qaysi bir repetitorlarga ba'zi bir talab bo'ladi. Bizning asosiy maqsadimiz kimnidir ishdan chiqarish emas. Repetitorga imkoniyati yo'q bo'lgan yoshlar juda ko'p. Mana chekka hududlarga o'tgan yili juda ko'p viloyatlarga borish imkoniyati mavjud bo'ldi. Ko'rdim, yoshlar deb ko'zi yonib turibdi, lekin o'qish kachisini deydi-yu, shunaqa sifatli ta'lim olish imkoniyati yo'q. Bu o'qituvchilar yetishmasligi, ta'lim muassasalari yetishmasligi, kitoblar yetishmasligi, o'zbek tilidagi kitoblarning yetishmasligi bu juda katta muammo. Bu ustida hop ko'z ko'p ishlanyapti, mana vazirlikka juda yosh yetuk bir mutaxassislar qo'yishgan Shirzkan Shermatov, ular ko'p ishlar qilishyapti, lekin bular hammasiga yordam sifatida shu narsani qilishga qaror qildi. Endi bu sizning notijoriy biz bir loyihangiz bo'libdi, lekin tijoriy tarafini oladigan bo'lsa, sizni ko'plar asosan tijorat tufayli tanishadi. Botir Orifjonov O'zbekistondagi Paynet sistemasining asoschisi va hozirda Le Bazar onlayn, ya'ni internet do'konining asoschisi hisoblanadi. Paynetni mana siz shunday darajaga chiqardingiz O'zbekistonda. Bu qanchalar tijorat haqida gaplashsak endi qanchalar oson bo'ldi? O'zbekistonda mana ko'p yillardan beri biznes qilish bo'yicha O'zbekiston oxirgi o'rinlarda turib keladi. Siz uchun qanchalik oson bo'ldi bu biznesni boshlash va olib borish? Endi men o'ylaymanki, har bir o'sha yaxshi loyiha to'g'ri vaqt, to'g'ri joyda paydo bo'lganligi asosiy
stimul bo'ladi to'g'ri ketishga. I siz aytdingiz qanaqa bu narsani qildingiz deysiz, men bitta o'zim qilmaganman, to'g'risini aytsam, chunki meni bu narsada partnyorlarim bo'lishgan, yo'lni birgalikda ishlaganmiz, lekin shu g'oya bilan chiqib, shu narsani qaysi ko'rinishda tatbiq etib, shu narsani nafaqat O'zbekistonda, keyin boshqa davlatlarda ham O'zbekiston uchun butkul yangi sistema. Butkul yangi sistema bo'lgan o'sha paytda, lekin shu narsa qiziqki, o'sha paytda biz shunaqa to'g'ri topganmizki, produkt odamlarga juda kerak edi. Mana biz o'ylagan narsa o'sha odamlarning haqiqiy bir bo'ldi-ku, nima deydi, og'rig'ini yengil qilib, o'sha narsani bir qandir problemasini hal qiladigan narsa yasaganligimiz uchun juda tez ommabop bo'lib ketdi. 3 yil davomida biz O'zbekistondagi telekommunikatsiya sohasidagi 85% hamma tranzaksiyalar bizani platforma, Paynet platformasi orqali o'tishni boshlagan edi. Mana hozir siz e-commerce deymiz, bu elektron savdo bilan shug'ullanasiz, ha? Mana shu Le Bazaar sizning internet do'koningiz e-commerce ga asoslangan, lekin ko'p biznesmenlar bilan gaplashganimda O'zbekistonning ichidagi tadbirkorlar aynan e-commerce ning qiyinligidan shikoyat qilishadi. Sizga mana shunday katta platformani yuritish qanday oson bo'lyapti O'zbekistonda turib, O'zbekistondagi internet muhitida? Menimcha siz o'sha to'g'ri to's ko'plab narsadan shikoyat qiladi. Bu e-commerce o'zi qiyin emas. Bu e-commerce yurg'izish uchun bo'lgan shart-sharoitlar yetarli darajada bizga yaratilmaganligi ko'p jihatdan. Bu o'sha boshlanishda o'sha налоговый o'sha demak soliq nuqtai nazaridan mana yaqindagini oxiriga erishdik, oxirigacha biz qanaqa qilib soliqqa tortilishimiz bo'yicha aniqlik kiritdik. Yoki mana tamojniy politika bor. Tamojniy politikada shunaqa bo'lib qoldiki, hozirgi paytda chetdan olib kirilayotgan tovarlarning ko'piga katta boj to'lovlari bo'lganligi sababli ma'lum bir yo'nalishda kimlardir shu narsani boshqa yashirin yo'llar bilan olib kirib, bu narsani ochiq yo'lda e-commerce orqali sotish yetarli darajada foyda olib kelmaydi. Shu sababdan bu narsani rivojlantirish qiyin ketyapti. Agarki bir o'yin qoidalari bir bo'lib, hamma uchun teng bo'lganda, misol uchun hamma monopoliya bo'lmasa, monopoliya bo'ladimi yoki hamma yoki boj to'lab, yoki hamma yoki boj to'lamasdan ishlaganda, bu bozordagi shaffoflik yuqori bo'lib, e-commerce rivojlanishi shiddatli ravishda tez ko'rinishda amalga oshirgan bo'lardi. Lekin shu mana kimlardir qanaqadir yo'llar bilan, shu qanaqadir bir qiyinchiliklar bilan bo'lganligi sababli to'sqinlikka uchrayapti, import qilayotgan odamlar aniq qanaqalik bo'lmaganligi sababli u to'lamasdan o'sha to'lagan narsalar qimmatli tovarni qimmatlashtirib olgan sababli odam narsani ola olmasdan ko'plar bozorga chiqyapti yana. Shu sababli e-commerce rivojlanishi qiyin bo'ldi. Va buning natijasida albatta soliq ham tushmaydi. Da, bu yana o'sha qora bozor, qora bozor tushmasligi. Lekin mana siz aytdingiz e-commerce, ya'ni elektron savdo o'zi qiyin narsa emas dedingiz, lekin O'zbekiston sharoitida hali ham moliyaviy sistemalar uncha rivojlanmagan, masalan, banklarni oladigan bo'lsak, bank transferlari yoki kartochkaga ega bo'lish, Visa kartochkasi, mana shu narsalarni qanday siz to'g'ri aytasiz, bizga shu paytgacha endi biz fintechga o'sha boshlanishda turganimizga qaramasdan ma'lum bir etapda O'zbekistondan chiqib ketdik, tashqarida biznes qilish boshladik. Mana qaytganimizga 1,5 yillik yil bo'ldi. Lekin ahvol shunaqaki, haligacha O'zbekistonda naqd to'lovlar juda katta ulushni tashkil qiladi. Mana biz hozir Le Bazaar orqali ko'ramiz, ba'zida 70%gacha to'lovlar hammasi naqd ko'rinishdi. Bitta bizada emas, butun hamma e-commerce'larning asosiy problemalari shundan iborat. Shu sababli bizda shu qanaqadir bir fintech ko'rinishiga talab bor, naqd to'lovlarni sifrovoy formatga o'tkazish, to'lovlar o'sha bank orqali yoki to'lov tizimlari orqali amalga oshirilishini jadallashtirish bo'yicha qilinadigan ishlar juda ko'p. Juda ko'p. Hali bizda boshlang'ich etapda turibmiz hali bu bo'yicha. Yana qanday mana O'zbekiston iqtisodida, O'zbekistondagi tijorat yuritish tizimida o'zi yana qanday o'zgarishlar bo'lish kerak? Sizning ishingiz va boshqa tadbirkorlarning ishi osonlashish uchun. Endi bir narsani aytish kerak, to'g'ri narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Mana shu 1 yil vaqt ichida, 2 yil ichida kelganimizdan beri ko'rayotgan o'zgarishlarning o'zi juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi, juda ko'p ijobiy o'zgarishlar bo'ldi.
orasida salbiy ta'sir qiladigan, biznesga salbiy ta'sir qiladigan o'zgarishlar ham bo'ldi deb aytsak bo'ladi. Lekin investor yoki har qanday biznes amalga oshirayotgan odamga asosiy bir ikkita narsa kerak. Bu birinchi bu kerak bo'lgan narsa bu shaffoflik. Shaffoflik deganda har bir qabul qilinadigan qaror yoki har bir qilinadigan protsessni kim, qachon va qanaqa ko'rinishda amalga oshiradi degan savollarga to'liq javob odam ko'rib turishi kerak davlat organlari tomonidan va hokazo. Ikkinchi narsasi bu xususiy mulk daxlsizligi. Xususiy mulk daxlsizligini 100% ta'minlab berilmaguncha investitsiyani jalb qilish va shunga o'xshagan qilinadigan ishlar keskin ravishda rivojlanishi qiyin. Uchinchi narsa bu tadbirkorlarni har kungi qilayotgan ishlari yoki o'shani qilganlar protsessga yetarli darajada ortiq ko'rinishda aralashmaslik. Ma'lum bir ishni report topshirish, atchetlarni topshirish yoki ma'lum bir ko'rinishdagi bir narsalarni qilgandan tashqari uni har kungi qilib ishini bezovta qo'rilsa tadbirkor ishlamaydi. Endi bu narsalar hozir ko'p keskin kamaytirilyapti. Mana shaxsiy mulk daxlsizligi bo'yicha ham ma'lum bir initsiativalar amalga oshirilishni boshladi, lekin qilinadigan ishlar hali bor. Bu narsani ustida ko'p ishlash kerak. Jamiyatda bu narsaga to'liq-to'kis ishonch paydo bo'lishi kerak. Jamiyatda va shunga to'liq-to'kis paydo bo'lgandan keyin ishonch investorlar tomonidan ham ishonch juda keskin ravishda ko'payib, foydasi ko'payadi menimcha. Katta rahmat sizga. Sizga rahmat. Bugungi mehmonimiz O'zbekistondan taniqli tadbirkor Botir Orifjonov edi.